O'zbekistondagi eng nufuzli nashrlardan biri O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasining bosh muharriri O'ktam Mirzayor 1-avgust kuni ishdan olindi. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Bu ma'lumotni tarqatgan Minbar.uz nashr manbasiga ko'ra, O'ktam Mirzayor gazetaning oxirgi sonida taniqli yozuvchi Murod Muhammad Do'st bilan suhbatni chop qilgani uchun lavozimidan bo'shatilgan. O'ktam Mirzayor O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasi bosh muharrirligiga 2018-yilning aprelida tayinlangan edi. Ungacha u Hurriyat gazetasida bosh muharrir bo'lib ishlagan. Murod Muhammad Do'st bilan bo'lgan suhbatda adib Islom Karimov davrini eslagan, o'zining amaldorlik yillarida qilgan ishlarini so'zlab bergan. Minbar.uz nashrida yozilishicha, muharrirning ishdan olinishiga Murod Muhammad Do'stning yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuv bo'lgan sitelar haqidagi maqolasi sabab bo'lishi ham mumkin. Sanoqsiz sitelar, yilda bir marta majlis o'tadigan hashamatli binolar, zo'rlab tiqishtirilayotgan turli namunali uylar, boylarga atalgan lekin haligacha xaridor topilmay bo'm-bo'sh turgan qasrnoma uylar uzra buyuk bir pufak shishib kelmoqdaki, 1-2 yil ichida paq etib yorilib ketishi muqarrar. Pufakni va shu bahona hamyonni shishirayotgan muttahamlar chetga qochadi. Aldangan el qoladi, bo'g'zigacha qarzga botgan mamlakat qoladi, keyin nima bo'lishini o'ylashga yuragim betlamaydi, deb yozgandi Murod Muhammad Do'st. Murod Muhammad Do'stga qarshi informatsion kampaniyaga Kanadada yashovchi jurnalist Ismat Xushov va Nuroniy jamg'armasi mulozimi publitsist Sharof Ubaydullayev ham qo'shilgan. Joriy yilning 20-iyun kuni yana bir boshqa nashr, Adabiyot gazetasining joriy yil may oyidagi sonini o'rganib chiqqan O'zbekiston prezidentining administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Murod Muhammad Do'st bilan suhbatni jamiyat ongiga salbiy ta'sir qiladi deya taqdimnoma kiritgan edi.